Assalomu alaykum hurmatli Sayful Abdusalom kanali a'zolari. Mana bugun xolisi yana yangi videorolikni chiqaryapman. Xo'p, agar yangi bo'lsangiz, podpisatka bosib, qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Videolarimiz ommalashish uchun like tugmachasini ham bosib qo'ying va kommentariy yozishni ham unutmang. Xo'p, mana bugun YouTube'da qanday pul topish degan maqsadda bu video roligimni chiqaryapman. Xo'p, bugun birinchi qiladigan ishimiz YouTube'ga kiramiz. Mana bu yerda mana moy kanal bor, mana alohida shuni bu yerda mana plus bor, mana plusdan ochamiz. Proverka bo'ladi. Xo'p, undan keyin kapchatkaga qo'yilgan ba'zilar har xil. Xo'p, mana bu yerda ochishda dile seviya qilasiz. Undan keyin mana misol uchun men o'zimni nomimni bo'ladigan bo'lsa, mana Sayful Abdusalom bo'ldi. Xo'p, telefon raqam chat emas. Misol 99515914 qildik mana. Misol o'zimni nomerim. Xo'p, sizga avtomatikka mana SMS keladi. Shu SMS orqali o'tib ketsiz. Mana 28 mart 1997 Moskva. Dalen bosamiz. Bu yerda mana 3 ta keldi. Mana 2 ta sizga tayyor qilib qo'ydi. Qaysi birini tanlaysiz deyapti. Mana misol uchun men Abdusalomov Sayfullo 634 Gmail'da tanladim. Xo'p, bu yerga parol yozing deyapti. Xohlagan turizdagi deyapti. Mana misol uchun men yozishim mumkin. Mana o'zingiz xohlagan parolni qo'yasiz. Keyin dalen bossiz. Mana sizga tayyor deyapti. Mana dalen bosib turib, bu yerda mana hammasini o'qib chiqdim deb turib, qabul qilaman deb knopkani bosasiz va proverka bo'lib turib dedi-da. Mana bu yerda mana chiqdi. Xo'p, mana bu yerda mana tayyor qildik. Sayfullo Abdusalomov deb nom qo'yildi. Xo'p, moy kanal deymiz. Shu nom bilan qolasizmi deyapti. Misol uchun mana bu yerdan o'chirib turib, xo'p, xohlagan bitta nomingizni qo'ysangiz bo'ladi. Misol internetda pul ishlash. Hop, mana Sazdat akkaunti bosamiz. Mana Sazdat kanal. Hop, mana ochildi. Bittari video yuzi yo'q, bo'lib yo'q deyapti. Misol uchun mana bu yoqqa o'tib turib uni bosib, bu yerda mana misol uchun qaysini, misol любой bitta videorolik tanlab turib jo'natsangiz bo'ladi. Bugungi darsimiz shu. Agar yoqqan bo'lsa like tugmachasini bosib qo'ying. Kommentariy yozish esdan chiqmasin. Oldindan rahmat. Sayful Abdusalom kanali bilan bo'lganingiz uchun rahmat.